Cambridge International College tomonidan maxsus tayyorlangan yozgi kurslar paketi. Bu kurslar asosan IELTS, SAT MES, SAT Englishlarni o'z ichiga oladi. Bundan tashqari o'quvchi o'z xohishiga qarab IT, sport to'garaklarida qatnashishi, darslardan keyin o'z ustida ishlashi, turli seminar treninglarda qatnashishi mumkin. IELTS, SAT MES, SAT English darslari haftasiga 3 marotaba 1,5 soatdan bo'lib o'tadi. IT darslari esa haftasiga 2 marotaba 1,5 soatdan bo'lib o'tadi. Sportga keladigan bo'lsak, o'quvchi futbol, voleybol, stol tennis, badminton, basketbol kabi sport turlari bilan shug'ullanishi mumkin. Maktabimizda self study uchun ham barcha shart-sharoitlar mavjud. Agar siz ham yozgi tayyorlov kurslarida o'qimoqchi bo'lsangiz, izohlarda plus belgisini qoldiring.